Sizda orom qayda, sizda tun qayda? Siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El yurti oromin asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda. Sizni uchrataman dog'da, dalada. Xizmatda hamisha qorda, jalada. Sizga sobit bersin, sizga kuch bersin, buyuk zotlar ruhi shunday pallada. Har kun oftob bilan sog' ko'rishib yuz. Uydan omon chiqib, omon qaytdingiz. Rizqi ulug' bo'lsin, ko'ksi ulug' bo'lsin, xonadoningiz-u mamlakatingiz. Yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin, bahor maysalari ko'k chiroq bo'lsin. Burchga sadoqatli ey fidoyilar, pokligingiz sizga ko'zmunchoq bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin, aziz vatan himoyachilari. Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari. Sizlarni va barcha o'g'lonlarni bugungi 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan muborakbod etaman. Sizga ishlaringizda zafarlar, shaxsiy hayotingizda baxt va sog'lik, dunyodagi eng ezgu niyatlarni tilab qolaman. Har doim bilaklaringizdan kuch-quvvat arimasin, yuragingiz esa vatan ishqida yonib yuraversin. Ko'zlaringiz esa doimo taqdirning ajoyib tuhfasidan porlayversin. Sizga doimo mustahkam sog'lik, oilaviy baxt va sadoqat, sharafli va mas'uliyatli faoliyatingizda ulkan zafarlar yor bo'lsin. Yurtimiz taraqqiyoti va tinchligi yo'lida amalga oshirayotgan zahmatli mehnatingiz yo'lida hamisha sobit qadam bo'ling. Hurmat bilan tabriklar jamoasi, kutilmagan jonli qo'ng'iroq ijodkorlari.